Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bormisizlar, omonmisizlar? Xolmay, tolmay yuribsizlarmi, hurmatli obunachilar? Televizor ichkariga kiraylik, vaqt quyosh ko'rinib olyapti. Hurmatli obunachilar, sog'-salomat yuribsizlarmi? Xolmay, tolmaygina. Sog'lik salomatlikda mana bugun yana bir bor sizlar bilan didolashib turibmiz. Bugun 18 may 2022 yil. Albatta mana shu kunda sizlar bilan birgalikda mana shu ekitimdan yangi uylarda didolashib turibmiz. Xush kelibsizlar. Albatta mana shu yangi qurayotgan xarobadagi xorvilarning yangi uyiga, hurmatli obunachilar, albatta videoni ko'rishdan oldin bittadan like bosib, mana shu kanalga obuna bo'lib qo'yingizlar. Agar ma'lumot kelmasa, hurmatli obunachilar, mana shu qiladigan ishlarimizni sog'ingina bo'lsa ham qadr qimmati bo'lsa. Hurmatli obunachilar, mana shu uyni ustakalarimiz kecha kechgacha ishlab mana shu loy anavi ishini tugatib bo'lishdi, mana ko'rishlaringiz mumkin. Xudo xolasa endi hurmatli obunachilar kelaverasizlar. Mana shu anavi xudo xolasa bir 4-5 kun turadi. Normal qurigandan so'ng xudo xolasa ustakalarimiz ungacha dam olishadi, chunki buni nami hozir ustini yopsak bo'ladi, lekin nam hid bo'lib qoladi. O'sha uchun nami ko'tarilgandan so'ng, nami ketgandan so'ng, qurigandan so'ng bemalol krishasiga harakat qilsak bo'ladi. Xudo xolasa o'sha krishaga kamina qiynalyapmiz. Hurmatli obunachilar, mana toma-toma kul bo'lar deganda shunchalik yig'ib uni qilib mana ko'tarib oldik. Eson-omon endi mana shu krishasiga bir harakat qilaylik. Hurmatli obunachilar, bir qo'llab yuborsangiz tomi ham bitib ketadi, xudo xolasa tez orada. Mana shu uyga ehson qilgan aka-uka opa-singillarimizdan Alloh o'zi rozi bo'lsin, Alloh barchamizdan rozi bo'lsin, ustakalarimizdan, mana shu uyga o'z hissasini qo'shgan barcha xalqimizdan Alloh o'zi rozi bo'lsin, berganlarga Alloh ming bersin. Ularga mana shu musofirda yurgan aka-uka opa-singillarimizga Alloh o'z panohida asrasin, inshaalloh ishlarini boshqarib bersin deb Allohdan so'rab qolamiz va faqat duoda bo'lamiz. Farzand talab aka-uka opa-singillarimizdan bor shirindan shakar jajji bir-biridan chiroyli o'g'illari qizlari ato etsin deb Allohdan ularni ham haqlariga duo qilamiz. Inshaalloh o'shalarni ham qilgan ehsonlarni Alloh loya daryoda qabul qilib ijobat aylasin deb Allohdan faqatgina so'rab qolamiz. Va shu o'rinda yana bizlarni pasiyani kuzatib kelayotgan bemor aka-uka opa-singillarimizdan borki, mana shu o'zi nima deydi, ehsonlarini ayamasdan o'sha aka-uka opa-singillarimizdan oz-ozdan bo'lsa ham qo'llab-qo'llab kelishyapti. O'sha Alloh bergan dardlariga ularni ham dardiga Allohdan shifo bersin deb so'rab qolamiz. Va mana shu oilaga o'z hissalarini qo'shib ketganlari uchun Alloh ularga ham ajr savobini beradi deb Allohdan so'raymiz. Alloh barchamizga ajr savobini bersin. Inshaalloh qiladigan ishimiz faqat mana shu ajr savob olish uchun qilyapmiz. Hurmatli obunachilar, endi kelaverasizlarda bir iltimosim bor. Kimni uyida agar mana shu yangi quruq cho'plar bo'lsa, bolorlikmi yoki trapillik bo'lsa, iltimos yordam berib yuborishlaringizni so'ragan bo'lardim, chunki hozir cho'bu yog'ichlar narxi juda ham qimmat bo'lib ketgan. O'sha uchun mana shu yangi cho'bu taxta yoki bolorlik yoki quruqlik qumlar bo'lsa, yordam berib yuboringiz. Mana shu ustiga xudo xolasa mana shu bittadan bersangiz ham bo'lsa pisib ketadi inshaalloh. Sotib olishga harakat qilamiz xudo xohlasa. Sizlardan faqat shuni iltimos qilaman, hurmatli obunachilar. Bo'lmasa bugun biz yo'lga chiqamiz. Duoda bo'lingizlar, eson-omon uyimizga yetib olaylik. Xudo xohlasa mana shu 4-5 kundan keyin qaytib kelamiz, yana keyin ishimizni davom ettiramiz birgalikda, hurmatli obunachilar. Bo'lmasa sizlar bilan xayrlashaman. O'zlaringizni ehtiyot qilingizlar, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Kelgusi qismlarda ko'rishguncha. Hayır, sağ olun. O'zingizni ehtiyot qilinglar.